Bugun mamlakatimizda qisqa bir davr ichida davlat xizmatlarining har bir turi bo'yicha yuqori qulaylik yaratish mexanizmi ishlab chiqilib, bosqichma-bosqich hayotga tatbiq etilmoqda. Bu o'z o'rnida biznes rivojiga, sarmoyaviy muhit takomillashishiga xizmat qilyapti. Olis joylarga chiqish orqali xizmat ko'rsatishning maqbul, qulay va shaffof uslublari joriy qilinyapti. Xizmatlar yagona reyestrini shakllantirishda davlat organlari va boshqa tashkilotlarning faoliyati muvofiqlashtirilmoqda. Bu bilan fuqarolarga ko'rsatilayotgan qulayliklar ko'lami kengayib boryapti. 15 ming kvadrat kilometrdan ortiq maydonga ega Toshkent viloyatida kichik biznes rivojlantirishga, xorijiy sarmoyadorlarning qiziqishini yanada oshirishga eng muhim masalalardan biri sifatida qaralmoqda. Joriy yil o'tgan davrda mamlakatimiz yalpi ichki mahsulotining 9.3% aynan hudud hissasiga to'g'ri keldi. Qo'shimcha qiladigan bo'lsak, sanoat mahsulotlarining 15.9%, chakana savdo aylanmasining 10.6%, asosiy kapitalga kiritilgan investitsiyalarning 7.8%, xizmatlar va ishlab chiqarish hajmining 7.5%, eksportning 10% da Toshkent viloyatining ulushi bor. Eng muhimi, xorijiy korxonalar soni ko'payib boryapti. 2018-yil va sentyabr oylarida xorij mamlakatlari rezidentlari kapital ishtirokida ish boshlagan yangi korxonalar soni 179 tani tashkil etdi. Ushbu sarmoya egalarining tezkor tartibda ro'yxatdan o'tkazish, faoliyatlariga ruxsat berish va litsenziyalash tartib taomillaridan o'tishida davlat xizmatlari markazlarining o'rni katta bo'lmoqda. Buni o'tgan davr mobaynida 1300 dan ortiq kichik biznes subyektlari tashkil etilganida yoki 4200 ga yaqin yangi korxonalar va tashkilotlar ro'yxatga olinganidan ko'rish mumkin. Xorijiy kapital ishtirokidagi korxonalar soni 782 tani tashkil etmoqda ayni paytda. Shu bilan bir qatorda fuqarolarga ham xizmat turlarini manzilli tarzda yaqinlashtirmoqda. Ohangaron tuman va Angren shahar fuqarolariga 96 nafar o'zboshimchalik bilan qurilgan imoratlarni qonuniylashtirish qarorlari, 82 nafar tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma Davlat xizmatlari agentligi tomonidan topshirildi. Bunga asos respublikamiz o'tkazilayotgan birdaniga ikkita umummilliy aksiya, o'zboshimchalik bilan qurilgan imoratlarga mulk huquqini e'tirof etish hamda qayd etilmagan bolalarni aniqlab ularga tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomalarni berish bo'ldi. Fuqarolik holat dalolnomalarini yozish organlari tomonidan markazdan olis hududlardagi aholi punktlarida turli sabablar hamda huquqiy bilimlari yetarli darajada bo'lmagan fuqarolar tomonidan farzandlarini o'z vaqtida ro'yxatdan o'tkazmaganligi va tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomalarini olmaganliklari aniqlandi. Bu kabi muammolarni bartaraf etish maqsadida mamlakatimiz rahbari tomonidan joriy yilning iyun oyida tegishli qaror imzolandi. Unga ko'ra manfaatdor organlarning vakillaridan iborat maxsus ishchi guruh shakllantirildi. Uyma-uy yurib aksiya bo'yicha fuqarolarni tug'ilganlik haqidagi guvohnomalarini yo'qlari aniqlandi. Ulardan 51 ta holat aniqlangan bo'lsa, 21 tasi hozirgacha guvohnoma bilan ta'minlandi. Bugungi kunda esa bugun mana 6 nafar bolajonlarga tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar tantanali tartibda topshirildi. Joylardagi davlat xizmatlari markazlari xodimlari tomonidan 200 mingga yaqin oila o'rganib chiqildi. Har bir mahallada uyma-uy yurish natijasida bu kabi holatlarning kelib chiqish sabablari atroflicha o'rganildi. O'zimiz yashab turgan hovlini qanchadan beri hujjat ololmay kelayotgandik, rasmiylashtirolmayotgan edik. Mana prezident aksiyasi bo'lgandan keyin, e'lon qilingandan keyin men shu Ohangaron tumanidan davlat xizmatlari markaziga murojaat qilganimizdan keyin bizga shu to'lovlari qilib bo'lgandan keyin qisqa muddat ichida o'zim kutilmagan holatda ortiqcha rasmiyatchiliksiz shu qo'limizga shu bugun mana hujjatlarimizni olib ketyapmiz. Biz juda hujjat yig'ish bo'yicha juda katta qiyinchiliklarga duchor bo'lganmiz. Bormagan eshigimiz, kirmagan idoramiz qolmagan edi. Hammasiga bir og'iz so'zimiz bilan, bitta arizamiz bilan mana bugun qo'limizga hujjat kelib turibdi. Umid qilamanki, bu bir kunlik bilan tugab qolmaydi. Mana shunday harakatlar agar hamma tomondan, hamma idoralar tomondan davom etadigan bo'lsa, demak xalqimizni dardini eshitayotgan bo'lamiz, xalqimizni hojatini chiqarayotgan bo'lamiz. Eslatib o'tamiz, respublikamiz bo'yicha 2019 yil 1 mayga qadar o'zboshimchalik bilan qurilgan imoratlarni qonuniylashtirish aksiyasi ham davom etmoqda. Bugungi kunda mazkur muammo bo'yicha davlat xizmatlari markazlariga 71630 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Mazkur xizmatdan foydalanish uchun davlat xizmatlari markazlariga shaxsan o'zingiz murojaat qilishingiz yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali elektron ariza topshirishingiz mumkin.